Izboschi otning yag'rigini dastlab qamchin bosdi. Mirkomilboyning o'g'osh tepaga sapchidi. Jo'ja birday jon bo'lsa, olasini o'g'irlik orqasida boqqani ma'qulmi? Yoqubbek darhol javob qaytarmadi. Izvosh zavod hovlisiga kirib to'xtagichgina boyagi o'pkalagan ohangda muloyimlashib dedi. Odamlarni ko'ngliga qarang-da, aka. Haq gapni aytaman deb u yoqda Temir hojini izza qilibsiz. Temir hojini izza qilgani rost. Izza qilmaslik uchun haq gapni aytmaslik kerak. Aytmasa axir Mirkomilning xusumati yo'q, talashga mol holi yo'q. Uni jin uribdimikin Temur hoji dushmanlikni sog'insa? Nima bo'ldi-yu ellikbosh ko'cha boshida yolqab, taqsir qozi aka Temur hojini mo'jallagandek. Siz nima deysiz? Deb so'radi. Mirkomil ortiq o'ylab turmadi. Hoji halol odam, yurtning xizmatini qilsin, dedi qo'ydi. Oradan 3-4 kun o'tmay eshikka yo'qlab kelishdi. Boy tashqari hovliga chiqsa, supa yonida ellikboshi bilan yangi qozi Temur hoji qo'l qovushtirib turibdi. Kelinglar, kelinglar, qani ichkariga, dedi boy mehmonxonaga chorlab. Mehmonlar oyoq tirab turib olishdi. Birrov ko'rdik, dedi o'ng'aylashib ellikboshi. Ashi hojingiz sira qo'ymadi, bir niyat qilgan ekan. Ellikboshini adog'iga yetkazgungacha qozi tugunning bog'ichini yechib, zarbof tonni qo'liga oldi. Mirkomilboy keluvchilarning muddaosini tushundi. "E, barakalla", deb yubordi u boshini chayqab. Mezbon mamnun bo'ldi degan oyda harakati dadillashgan mehmonlar to'nni qo'lga olib ulgurmay boy muddaosini oydinlashtirdi. Bu ishlaring durust emas. Bir og'iz rizoligim evaziga hadya keltirapsizlarmi? Undan chiqdi rizolik bermay taqdirda ortdan tosh otar ekansizlar. Temir hoji ikki qo'l qutirib turgan to'nni tushirib yuborayozdi. Ellikboshi tushuniksiz oldiradi. "Yo'q, ey taqsir, biz hojingiz oq fotiha olay" deb Mirkomilboy o'ziga yetgancha qaysar ham edi. U ellikboshining tutilib bo'g'ilib gapirishiga quloq solmay, ko'nglidagilarni oxirigacha aytdi. Xushomadni bandaga emas, Xudoga qilinglar. Yoqubbek bo'lsa, to'g'ri gapni aytaman deb dushman orttirasiz deydi. Haq gapni aytganim uchun dushmanni orttiradimi? Haq gapni aytish dushmanlikmi? Axir u kimga qaysi hamyurtga yomonlikni ravo ko'rdi? Fe'l atvori shunday ekan, nachora bir yumalab bo'lak odamga aylanib qololmasa. Haqdan voz kechib har kimning ko'ngliga qaray olganida bir uy boyvachchasining betiga oyoq qo'yguday ish qilmas edi. Endi afsuslanish, pushaymonlar qilish oson, lekin tabiatdagi kajbahslikdan qutulish fursati jon chiqar vaqtiga qoldi. Ubaydulla junfurush Maylisoydagi javodiga ikki qur qilib, uyiga taklif qilib ketdi. Aytilgan hurmatni bajo keltirishdi. Boy yondi Yoqubbek uyining to'rtiga otib joylashib o'tirib olguncha yig'ilganlarning qanday odamlar ekanini hatto bir ikkisi o'zaro ma'noli ko'z urishtirib olganicha payqab ulgurdi. Derazaga yaqin o'tirgan G'afurjonning tusi gezardi. Nig'monbek, ularning hech birida Mirkomilning xusumati yo'q. Xusumat qayda yig'ilganlarning hech biri davraning posangisi Mirkomil uchun xiyla yengillik qilishgan ayon edi. Mirkomil sir boy bermadi. Iliqqina suhbatga goh qo'shilib, goh so'zsiz bosh irg'ab yotaverdi. To'satdan Hoshimboy guruhning mavzusini burdi. Zakovat farz. Zakotdan bo'yin tovlash benomuzlikdan kam bo'lgan gunoh kabira. Mirkomil umr bo'yi loyning ichidan chiqmagan kulolday rangli zaxli Hoshimboyning aftiriga chimirlab qaradi. Yoqpoja quyuq qora soqolini qo'l uchiga siypaladi. Gapga gap ulandi. Suhbatga g'iybat, fisq fasod aralashdi. Kim og'iz ochsa aytganiga Mirkomildan tasdiq ishorasini kutar. Boyning g'azoyidan esa na e'tirof, na da e'tiroz ma'nosini o'qib borardi. Nig'monbek ham gurungga qo'shildi. Zakot to'lash niyatiga odamning ko'ngli toza bo'lmog'i lozim, dedi u xotinchalik ovoziga zo'raki davlatman havas qilguncha xolos. Bizlar-ku mayda davlatmanlik havas qiluvchilar xolos. Errayma bolalar orasida ham saodatda qiynalayotgan bir. Mirkomil tishiga og'riq turgandek ko'zini bir zum oyimay ochdi-yu, sir boy bermaslikka urinib ikki barmog'i bilan iyagini chimdib oldi. Nug'monbek kelgandan beri ilk bor og'zini baralla qo'yib murojaat qilgan Yoqubbek salobati hammani jimjit qilib qo'ydi. Odatda Yoqubbek gapini boshlab qo'yib, xiyla fursat sukut saqlar. Aksar hollarda shunday sukutning og'ziyoq butuq niyatli suhbatlashuvni ancha sarosimga qo'yib qo'yardi. Bu safar ham xuddi gap boshlamaganda odamlar jim labini qimtib ko'zoynagiga ostidan Nig'monbekka qadalib qaradi. U qaytib tilga kirguncha Nig'monbek necha qizarib, necha bozardi. Nihoyat Yoqubbek sukut bilan azoblash mashqini maromiga yetkazgach so'radi. Bu kichkintoyni ko'lala qildirarmi? Nig'monbekning badanidan sovuq ter chiqib ketdi. Yomon chitdi-ku, ablah, deb so'kidi ichida. Mirkomil yengil tortganini sezdirib qo'yish ma'nosida bir qo'zg'aldi. Nig'monbek o'tgan yilning jaddiy kunlari og'ir ko'rgan. Boyning hurmati uchun endi unga Komiljon deb ism qo'ygan edi. Endi Mirkomilga piching qilib, uni yomonlikqa chiqarmoqchi. Mirkomil esa o'sha hurmatchimi, manavi pastkashlikmi deb mana oradan 5 yil o'tgach mulohaza posangisi qo'yib olib qo'yib ko'ryapti. Og'ziga kuchli yetmaganlar Mirkomil ayrim daromadlaridan zakot to'lamaydi, deb ovoza qilgani boyning qulog'iga yetgan. Shuni esladi-yu, mashravatining nishabi qay tomonga og'gani, o'sha paytda qisman va muddao amaliga kuchayotgandek baravariga boyning og'ziga keldi. Mirkomil hech bir davrada so'zni yo'qotmas. Umuman tili qisirlik nimaligini bilmas edi. Zakotdan bahs etdi. Yaxshi, ashnaqa munozaralar boshlaganda, dedi u hafsalasizlik bilan beparvo ohangda va tortishib ortiga arzimaysanlar degandek to'satdan gapining dumini uzdi. Zakovat-ku farz, illo zakotning oldida nima bor? Boy savoli javobsiz qolishini aniqlashtirib oladigan fursat jim bo'ldi. O'tirganlarning jon-jonidan uzilib oldi. Ashnaqada zakovatdan avval ushr bor. Zakovat to'liq xususida erramaylik qilishdan burun urushni tushirib qo'ysanglar. Tijorat so'qmog'iga endi atak-chechak qilayotgan hamyurtlari, dindoshlari bu borada katta-katta ko'chalar ochib ulgurgan. Mirkomilning oyog'iga osilishlari ne uchun kerak bo'ldi? Axir bu ularning mushugini pisht demadi, aksincha qaddini rostlab olsin degan muddoro nechtasiga qarz berdi. Faqat G'afurjon omonatga xiyonat qildi. Ish qozigacha yetdi. Nahotki shu dushmanlik bo'lsa? Kimsan Mirkomilboy shuncha davlat, shuncha izzat obro'yini nahotki o'z xalqiga dushmanlik niyati to'plagan bo'lsa? Agar bu o'z hamshaharlariga g'ayirlik qilsa, Ubaydulla junfurushnikida yig'ilganlarga bir farangi boyning zavodi Anjanga ko'chirib ketirmoqchiman. Ashning maslahatiga boraman deb aytarmidi? Axir o'sha paytlarda barcha boylar topganini xorijga sotish bilan band. Zavod qurish hech kimning yetti uxlab tushiga kirmagan. Behisob daromad keltiradigan bunday niyatni hech bir boy oshkor etmas edi. Lekin Mirkomil bunday qilmadi. Aytdi. Bilsa bilsin, uddasidan chiqqanlar harakatga tushsin, dedi. Dedi-yu o'ziga do'st emas, g'anim orttirgani, u g'animlar o'zga yurtlardan kelib yurtni, diyorni bosib turgan o'rislar emas, o'zining o'zbeklari ekanini juda-juda kech bildi. Ko'pni ko'rgan Mirkomildek uddabron inson ham omadi kulib boqqan odamni begonalar emas, avval bosh o'z yaqinlari ko'rolmasligini juda-juda kech angladi. Anglaguniga qadar hamyurtlari joniga ora kirish, ularni o'ris istibdodidan himoyalash yo'llarini izlab sa'y-harakatlardan tolmadi. Kultepaga masjid, madrasa, musofirxona, kasalxona, hammom qurishni rejalashtirganda o'zining manfaatini ko'zlamadi. Aksincha havolatidan ayrildi. Shahar hokimiyati viloyat hokimiyatiga, viloyat hokimiyati o'lka gubernatoriga ruxsat so'rab noma yo'lladi. Yig'inu muhokamaning adog'i ko'rinmasa ko'rinmadiki, ish joyidan siljimadi. Uyezd mahkamasidagi yig'inga boyning o'zini taklif etishdi. "Ey Mirkomil Mo'minboyev, o'zlarimi?" Ko'zoynagining tepasidan mo'ralab savol qotdi hamshador stol yuqorisida o'tirgan semiz yuzli, harbiycha yengil boshli kishi. Bu bepisand gap boyga og'ir botdi. Harbiycha libosli kishi savolni davom ettirdi. "Такс, bu строительство ga цель nima? Цель?" Mirkomil haybatli, uncha-buncha inson zoti yaqinlasha olmaydigan bunday mahkamalarda shu qadar sayoz, bema'ni savollar berilishi mumkinligini tasavvuriga sig'dira olmas edi. U hayratidan yoqa tutib turganida boshliq tatarbashara kishi tomonga shoh tashlab so'radi. "Цель ni nima aytamiz?" "Maqsad, muddao", javob qildi tatarbashara kishi. "Aytmoqchiman, maqsad, muddao nima qurishdan?" "Авторитет", tatarbashara kishi "obro'" deb ilova qildi. Boshliq takrorladi. "Obro' kerakmi?" Endi Mirkomil ko'zlariga ishonmadi. Tushuntiray desa, boshliqning stoli ustidagi semiz qog'oz taxlamida ko'zlagan barcha niyatu maqsadlari qayta-qayta bayon etilgan. Tushuntirmay desa, so'lg'inlagan lunjini osiltirib o'tirgan boshliq merovroqmi? Boy o'yini o'ylaguncha o'zini atayin dovdir tabiat qilib ko'rsatayotgan boshliq qog'oz taxlamini varaqlay-varaqlay chekkasiga ikki qat qalin chiziq tortilgan sahifasini ochib, Mirkomilga sinchkov bo'zraydi. Yuzi lunji taranglashib qizardi va labini qimtib, lunjini shishirib, tatar bashara kishiga nimadir deb po'ng'illadi. Tatar bashara kishi qo'zg'alib olgach, chala-chulpa o'zbekchaladi.